Elif, shab yuribsan uka, Qorbobo kutarib. Og'a, man shu Qorbobo kerak bering. Qorbobo olib beringmi? Yangi yil o'tib qolgandan keyin. Yangi yil o'tgan bo'lsam, keyingi yil keladi-ku, bir marta bo'lmaydi-ku yangi yil. Yaxshi, keyingi yil keladi-da, Elif, lekin hali 12 oy bor yangi yil. Yangi yil 12 oy bo'lsa, uyimizni archa bezalib turibdi-ku. Archa. Yo, o'tgan yilni archasi-ku. Durdona, sen ayt, xatomi? 12 oy oldin Qorbobo sotib olasiz. Ava, doğru. Qorboboni o'zini olish, hatto imundagi ayiqlardan, qor qizdan ham qo'shib olish kerak. Oldiraylik. Bering. Odamından so'radim To'lang. O'xshaydi man ham, ha? Qaysini? Zo'r ekan lekin. Shunam eshik. Bo'ldi. Qarasa, olib beraman. Agar endi shu istoriyamiz 1000 dona reaksiya bo'ladigan bo'lsa, olib beraman ikkisini ham. Bo'ladimi? 1000 dona reaksiya tinglar, shu yerdagi hammasini olib beradigan. Bo'ldi. 1000 dona reaksiya bo'lsa, shu istoriya qolgan.